Taniqli operator, rejissyor, klipmeyker Jasur Shametov 39 yoshda vafot etdi. O shu kunga qadar qalbim o'g'risi, achiq hayot, qalbaki dunyo, uchrashuv, gunoh, zarb, oh Salima Salima, mahallada nima gap kabi badiiy filmlarda postanovkachi operator sifatida ishlagan. Shuningdek, aktyor sifatida Suyuqqasd, Poymanpoy filmlarida rollar ijro etgan. Klipmeyker sifatida Rayhon, Lola, Shohruxxon, Munisa Rizayeva, Afruz guruhi va boshqa xonandalarining o'nlab kliplarini tasvirga olgan. Kanalimiz nomidan marhumning oila a'zolari va yaqinlariga hamdardlik bildirib qolamiz.